Agar sizda ревматоидный artrit va shunga o'xshash autoimmun kasalliklar bo'lsa, man sizni o'zimni marafonimga taklif qilib qolaman. Bu marafon 7 kun davom etadi va shuni ta'kidlab o'tmoqchimanki, man psixosomatika institutini tamomladim, o'zimni diplomimni oldim, tabriklasanglar bo'ladi. Va endi o'zimni marafonimni o'tkazmoqchiman va shu marafonda barcha yaqin o'zimga foyda bergan ma'lumotlarni barchasini sizlar bilan ulashmoqchiman. Marafon 7 kun davom etadi va ushbu marafon davomida siz 7 kun davomida har xil mashqlarni, har xil psixologik, psixosomatik mashqlarni o'rganasiz, qanaqa qilib o'zingizni ustingizda o'zingiz ishlashingiz mumkin. Ovqat tarzi, umuman hayot tarzini yangitdan o'rganamiz. Aynan ревматоидный artrit kasallikka uchragan insonlar uchun. Agar siz men bilan aynan shu yo'lni kesib o'tmoqchi bo'lsangiz, aynan marafonga yozilmoqchi bo'lsangiz, ushbu nomerlarga aynan Telegramdan yozgan orqali, yozish orqali ro'yxatdan o'tsangiz bo'ladi. Joylar soni chegaralangan. Shuning uchun shoshilib qoling. O'zimni marafonimda sizni kutib qolaman.